qo'shiq hayot demakdir. Turmush qanday kechsa, qo'shiq shunday bo'ladi deyiladi latish xalq maqollaridan birida. Latviyada istiqomat qiluvchi aholi shodlikda ham, g'am-g'ussali onlarda ham hissiyotlarini qo'shiq orqali ifodalaydi. Ehtimol shu sabab Latviyaga kuylayotgan mamlakat degan ta'rif berilgan. Latviya Respublikasi Yevropaning shimoli-g'arbiy qismida, Boltiq dengizi bo'yida joylashgan davlat. Maydoni 65589 kvadrat kilometr. Aholisi qariyb 2 million kishiga yaqin. Poytaxti Riga shahri. O'zbekiston va Latviyani mustahkam do'stlik aloqalari bog'lab turadi. O'zbekiston Latviyaning Markaziy Osiyodagi, Latviya esa O'zbekistonning Boltiq bo'yi mintaqasidagi asosiy hamkorlaridan biri sanaladi. Ko'rsatuvimizning avvalgi sonida Latviyaning O'zbekistondagi elchixonasida latish bayramlaridan biri Oq dasturxon bayramining nishonlangani, shuningdek, latish xalqiga xos udumlar, an'analar, aholi turmush tarzining ayrim jihatlari, xususan Latviyada o'tkaziluvchi mashhur festivallardan biri Latviya umumxalq qo'shiq va raqs festivali haqida ma'lumot bergandik. Bugungi dasturimizda Latviyada yashovchi aholining qadimiy urf-odatlari, qadriyatlari to'g'risidagi hikoyamizni davom ettiramiz. Ma'lumki, bayramlar va bayram munosabati bilan o'tkaziluvchi turli marosimlar xalq turmush tarzi madaniyatining ko'zgusi sanaladi. Ligo bayrami Latviyada istiqomat qiluvchi aholi tomonidan alohida tayyorgarlik va katta tantana bilan o'tkaziluvchi bayramlardan biri sanaladi. Праздник Лиго. Лиго байрамы Янов күні деп хам аталады. Бу йоз фаслида эң узун күн, эң қысқа тунда өткізіледі. Бу қадимий байрам бір неше асырлардан бері хар бір қышлақ, хар бір хонадонда нишонлап келінеді. Байрам муносабаты билан катта гулхан ёқилади. Расм-русумларга бой маросимлар ўтказилади. Келажак ҳақида фикрлар билдирилади, гулчамбарлар ясалади. Ёшлар эса ормонга папоротник гулини топиш учун йўл олади. Qadimiy rivoyatga ko'ra, kimda-kim yilda bir marotaba aynan eng qisqa tunda gullovchi papritnik gulini topsa, barcha istaklari amalga oshar ekan. Albatta, hamma bayramlar singari, Yanov kunida ham milliy kuy-qo'shiqlar, raqslar ijro etiladi. Bundan tashqari, Latviyadagi har bir shahar, har bir qishloqning o'ziga xos bayramlari bor. Ularning har bir qo'shiqlar, raqslar va albatta, xalq udumlarga xos bo'lgan to'kin dasturxon atrofida nishonlanadi. Ну, естественно, с застольем, традиция которого в Латвии тоже очень богата. На праздник Лиго у нас есть несколько блюд. Самое основное – это сыр. Лиго байрамида бір қанча таомлар тайёрланады. Улардан асосийси зирали пишлоқ ҳисобланади. Буның үчүн 1 килограмм творог 6 литр сутта қайнатылады. 200 gram yog' va biroz limon sharbati qo'shib, tabga ko'ra tuz va zira solinadi. Ba'zi bekalar pishloq xushta'm bo'lishi uchun unga pista, yong'oq, kunjut yoki mayiz ham qo'shadi. So'ng ikki qavatli dokada suzib olib, zichlanadi. Bayram kuni zirali pishloq qora nondan tayyorlangan kvas bilan iste'mol qilinadi. Shuningdek, bayram dasturxoni uchun piroglar, faqatgina Latviyada o'suvchi kulrang no'xatdan ham turfa taomlar tayyorlash odatga aylangan. Shunisi qiziqki, kulrang no'xatli taomni qancha iste'mol qilinsa, shuncha tayyorlash zarur. Dasturxonda iste'mol qilinmagan kulrang no'xatli taomning qolib ketishi noxush voqealar alomatidir degan naql bor. Latviyada yilning eng qisqa tuni juda ham qisqa bo'ladi. Ya'ni quyosh botar-botmas bosh ko'taradi. Bu tunda bemalol kitob mutolaa qilish mumkin. Lekin har yili har xil o'tadi. Ba'zan ma'lum muddat qorong'i bo'lishi ham mumkin. Ajdodlarimiz qadimda ana shu qorong'ulikni yoritish maqsadida gulxan yoqqan va bu odat tusiga kirgan. Biz quyoshni juda sevamiz.
Shu sababli udumlarimiz ham quyoshning samodagi holati bilan bog'liq. Ligo bayramida tayyorlanuvchi pishloq dumaloq shaklda bo'ladi. Uning dasturxonga tortilishi quyoshimiz doim charaqlab tursin degan ma'noni bildiradi. Sir это символ солнца, в принципе. Ligo bayrami qadimiy bayram hisoblanib, uning nishonlanishi dehqonchilik udumlari bilan bog'liq. Unumdor tuproq, quyosh va suv mo'l hosil garovi sanalgani uchun bayram udumlari aynan shu unsurlar bilan aloqador. Yanov kunida turli giyohlar, gullardan gulchambar yasash odati shakllangan. Xalq orasida mavjud an'anaga ko'ra, tunda gulchambarini suvga tashlagan qiz uning gardishi ichida bo'lg'usi yorining timsolini ko'rishi mumkin ekan. Rivoyat qilinishicha, Ligo bayramida osmonda yovuz kuchlar kezib yurar ekan. Bu bayramda har kim o'z uyini himoya qilishi kerak deb hisoblanadi. Shu maqsadda bayram kuni uylar chetan daraxti shoxlari bilan bezatiladi. Mahalliy xalq bayram kuni barvaqt tongi shudringda yuvingan kishini yil davomida salomatlik va kuch-quvvat tark etmaydi deb hisoblaydi. Latviyada quyoshning holati kun va tun bilan aloqador yana bir bayram nishonlanadi. Bu bayram ham turfa xil udum, rasm-rusumlarga boy. Самая длинная ночь. Yilning eng uzun tuni va eng qisqa kuni ham latviyaliklar tomonidan o'zgacha kutib olinadi. Qishda butunda tug'ilish bayrami o'tkaziladi. Bu bayram xalq tilida quyoshning tug'ilishi deyiladi. Bayram kuni tuzalgan dasturxon tagiga laqqa baliqning tangalaridan tashlab qo'yish odati bor. Shuningdek, xalq orasida baliq tangachalarini hamyonda olib yurish kelgusi yilda daromadlarning ko'payishiga sabab bo'ladi degan naql ham bor. Bayram dasturxonida esa 3 karra 9 taom, ya'ni 27 xil masalliqdan tayyorlangan ovqatlar bo'lishi kerak. Bolaligimda onam taomlar tayyorlangan masalliqlarni sanab chiqqanini yaxshi eslayman. Bayram dasturxonini yig'ishtirishni tongga qoldirish ham qadimiy odatlardan biri hisoblanadi. Bu uyimiz dasturxoni yil davomida to'kin bo'lsin demakdir. Umuman Latviyada bayram urf-odatlari juda ko'p va rang-barang. Много разных. Dasturxon ko'rki hisoblangan Riga nonining shifobaxsh xususiyatlari Latviyadagina emas, xorijiy mamlakatlarda ham mashhur. Javdar unidan tayyorlanuvchi Riga noniga xamir turish qo'shilmaydi. U foydali darmondorlarga, mikroelementlarga boy. Latviyalik bekalar bayram dasturxoni uchun maxsus shirinlik Riga krendelini pishiradi. Krendel это символ бесконечности. Krendel abadiylik timsoli. Uni tayyorlash uchun erta tongda xamir qorib oshiriladi. Oshga xamirga yong'oq, yer yong'oq, marmelad, dolchin qo'shiladi. Dolchin shirinlikka o'tkir ta'm beradi. Xamir 3 qismga bo'linadi. Har bir xamir bo'lagidan tasma tayyorlab, soch o'rimi singari o'riladi. Krendel qizdirilgan pechda 35 daqiqa pishiriladi. Tayyor bo'lgach, ustiga qand upasi sepiladi. Xohishga ko'ra reza mevalar bilan bezatish mumkin. Krendel odatda bayram munosabati bilan tayyorlanadi. Selt balig'i, tvorog, kartoshka, kulrang no'xat kabilar latish xalqi tomonidan kundalik iste'mol qilinuvchi mahsulotlar sirasiga kiradi. Kundalik taom sifatida shi sho'rvasi ham ko'p tayyorlanadi. Mol go'shti, kartoshka, sabzi, piyoz va shovul qo'shib tayyorlanuvchi shi sho'rvasi pishgach, qaynatilgan tuxumni maydalab qo'shiladi. Когда суп готов, мы добавляем измельченное вареное яйцо. Latviya xalqi milliy an'analari, qadriyatlariga hurmat bilan munosabatda bo'ladi. Ayniqsa, mustaqillik yillarida mamlakatda milliy urf-odatlar, qadriyatlarni tiklashga alohida e'tibor qaratildi. Bu e'tiborni milliy libos misolida ham ko'rish mumkin. Каждому региону своя национальная одежда. Latviya milliy libosi mamlakat hududlariga ko'ra farqlanadi. Masalan, qizim Latviyaning shimoliy qismida yashovchi aholining milliy libosini kiygan. Libosdagi ranglar biroz odmi va sokin kayfiyat bag'ishlaydi. Qadimda latviyaliklarning milliy libosiga ko'ra ijtimoiy ahvolini bilib olish mumkin bo'lgan.
Masalan, turmushga chiqmagan qizlar boshlariga chambar taqqan. Turmush qurgan ayollar esa boshlariga avval ro'mol tashlab, ustidan chambar taqishgan. Mana bunday gulchambar bayram shodiyonalarining timsoli bo'lgani uchun turli tantanalarda, bayramlarda kiyilgan. Ayollar milliy libosi kofta va yubkadan iborat bo'lib, undagi naqshlar mamlakat hududiga ko'ra farqli jihatlarga ega. Milliy libos qo'lda tikilgan va har bir qiz o'z milliy libosini o'zi tikkan. Hozirgi kunda Latviyada o'z milliy libosingni o'zing yarat degan shior mavjud va yoshlarimiz ishdan, o'qishdan bo'sh vaqtlarida oqshomlari o'zlariga milliy libos tikishga kirishishgan. Bilasizmi, yubkadagi naqshga ko'ra kishi Latviyaning qaysi hududidan, hatto qaysi qishlog'idan ekanini aniq aytib berish mumkin. Yubkaning bel qismiga milliy kashtalar tikilgan belbog' taqiladi. Boshga taqiluvchi chambarlar mayda munchoqlar bilan bezatiladi. Chambarning kengligi 2 cm'dan 20 cm'gacha bo'lishi mumkin. Undagi munchoqlarning ko'pligi oilaning badavlatligini bildiradi. Ayollar bayram kunlari koftalariga mana bunday kumush bezaklarni qadaydi. Bezaklar bitta yoki bir nechta bo'lishi mumkin. Yozda kiyiluvchi kundalik latish milliy libosi odatda zig'ir tolasidan to'qilgan matodan tikiladi. Latviyada qish juda sovuq o'tadi. Shu sababli qo'lqop va paypoqlar ham milliy libosimizning bir qismiga aylangan. Ну ещё целое движение это перчатки. Варежки. Milliy libosdagi har bir bezak, har bir naqsh ramziy ma'noga ega. Latviyalik etnograflar tomonidan liboslardagi bezaklar maxsus o'rganilib, ilmiy tadqiqot ishi sifatida chop etiladi. В нашей культуре, в латышской культуре орнамент это очень важный. Latviya madaniyatida liboslardagi naqshlar, kashtalar katta ahamiyatga ega. Qizig'i shundaki, men Toshkentdagi Xalq amaliy san'ati muzeyida bo'lganimda, milliy kashtalarimizga o'xshash shakllar tushirilgan liboslarni uchratdim. Xususan, Qoraqalpoq milliy libosi, Xalq amaliy san'ati buyumlarida qadimiy latish naqshlariga juda ham o'xshash naqshlarni ko'rib, ochig'i hayron qoldim. Qadimiy naqshlarga razm solgan inson o'ziga xos belgilar alibosi mavjudligini anglaydi. Har bir naqsh o'ziga xos bir olam va ma'lum ma'noni ifodalaydi. Ularning mohiyati haqida soatlab, hatto kunlab ham gapirish mumkin. Men ayrimlarigagina to'xtalib o'taman. Masalan, mana bu belboqqa tushirilgan naqsh insonni yomonliklardan himoya qiluvchi belgilardan tashkil topgan. Mana bu belgi esa tong yulduzini bildiradi. Tong ezgulikning boshlanishi demakdir. Naqshlarda uchrovchi ikki kesishgan chiziq bug'doy boshog'ini bildiradi va rizq-ro'z, olijanoblik ramzi sanaladi. Naqshlarda oy va quyosh timsoli uchraydi. Quyosh ayolni, oy erkakni ifodalaydi. Qadimiy kashtalar asosan milliy liboslarimizda uchraydi. Latish milliy libosi jun matodan tikilgan bo'lib, biroz og'irroq bo'ladi. Hozirgi kunda mamlakat aholisi faqat bayram va marosimlardagina milliy liboslar kiyadi. Когда у нас какие-то праздники, тогда все-таки люди носят и национальные костюмы. Latish milliy liboslari bilan bog'liq an'analarni to'y marosimida ham kuzatish mumkin. Masalan, chambar bilan xayrlashish marosimi. Qadimda oilali ayollarning boshi ochiq yurishi mumkin bo'lmagan. Shu sababli to'y marosimida kelinchakning boshidan chambarni yechib, ro'mol o'ratish udumi amalga oshirilgan. Bu urf-odat oilaning bekasi, ro'zg'or malikasi bo'lding degan ma'noni ifodalagan. Bilasizmi, latviyalik kelinlar to'y kuni kiygan libosini avaylab olib qo'ygan ekan. Kelinlik libosini asrash oila mustahkamligining garovi hisoblangan. Yosh kelinchaklar esa baxtli hayot kechirgan buvilarining to'y libosini kiyish ularga ham baxt keltirishiga qattiq ishonishgan. Xalq orasida kuz faslida to'lin oy chiqqan kechada qurilgan oila mustahkam bo'ladi degan naql bor. Sababi kuz hosil yig'im terimi, rizq-ro'z fasli. To'lin oy esa to'kislik ramzi sanaladi. У
нас очень много свадебных традиций. Той маросимы билан боғлиқ удимларимиз жуда кўп ва ранг-баранг. Улардан бирига кўра келин-куёв 7 та кўприкдан ўтиши керак. Бу удим ҳаётда дуч келиши мумкин бўлган қийинчиликларни биргаликда енгиб ўтамиз деган маънони билдиради. Куёв уйга келинни қўлларида кўтариб олиб киради. Xonadonga kiraverishda esa dasturxon solib, uning tagiga likopcha qo'yiladi. Kelin va kuyov likopchani bosib o'tadi. Likopcha nechta bo'lakka bo'linsa, yangi oilada shuncha farzand dunyoga keladi deb bashorat qilinadi. И вот человек ходит с женой, супругой новой. И вот на сколько осколков будет тарелочка, столько будет детей. Latviyaning iqtisodiy, madaniy markazi hisoblangan poytaxt Riga shahri aholisining nufusiga ko'ra Boltiq dengizi bo'yidagi yirik shaharlardan biri hisoblanadi. Riga shahrining qadimiy tosh ko'chalari yu betakror obidalari qadim tarixdan so'zlab turgandek go'yo. Riga shahridagi tarixiy obidalar UNESCO'ning jahon madaniy merosi ro'yxatiga kiritilgan. Muhtasham yodgorliklar qatorida buyuk olim Mirzo Ulug'bek haykalining mavjudligi kishiga g'urur bag'ishlaydi. Mirzo Ulug'bek haykali uzoq o'tmishga ega qadimiy shahar aholisining falakshunos olimga nisbatan ehtiromining o'ziga xos isboti hamda o'zbek va latish xalqlari o'rtasidagi do'stlik timsoli sanaladi. Где я только не была, начиная с Андижана, Маргилана. Мен Узбекистонни чин кўнгилдан яхши кўриб қолдим. Меҳмондўст одамлар, мафтункор табиат. Мен Андижон, Марғилон, Қўқондан тортиб Самарқанд, Бухоро, Хивага қадар кездим. Айдаркўл мени мафтун этди. Чўлларидан тортиб боғ-у бўстонларигача барчаси гўзал. Я в восторге. Zamonaviy Latviyada xalq hunarmandchiligining temirchilik, to'quvchilik, novvoylik, oshpazlik, duradgorlik singari turlari saqlanib qolgan. Latvish xalqida hayot yaxshi amallar uchun berilgan degan naql bor. Latvish folklori esa o'ziga xos bir olam. Kuylayotgan mamlakat aholisi qadimiy udum an'analariga sodiq holda zamonaviy hayot kechiradi.